Ona Vatanim bilan faxrlanaman. Man O'zbekiston bilan faxrlanaman. Man O'zbekistonda tug'ilganimga borku, eng счастлив odam, eng xursand bo'lgan odam manman. Man faxrlanaman. Mani qo'limda o'zbek nomim bor, o'zbek degan nomim bor. Qo'limda namoz kitobim bor, tepamda Allohim bor. Boshqalarga o'xshamayapman. Boshqa Rossiya degan davlatlarga terrorist, Rossiya, natsist Rossiya, мошенник Rossiya. Вот. Это o'zini bunkerida o'tirib, ana Putin deganlari o'zini bunkerida сдохнет это. O'zini bunkerida российский prezident сдохнет. Va O'zbekiston kelajakka intilmoqda. Olg'a, o'zbegim deb, o'zbekni yaxshi ko'radigan, bizani o'zbeklarga o'xshagan davlatlar ko'p. Va layk bosamiz. Bizani og'amiz turkman, qozoq va это sekin-sekin O'zbekistonga kirib kelayotgan, это O'zbekiston bilan дружить qilayotgan, это Ukraina, это Falastin O'zbekiston bilan дружить qilayotgan. Hamma o'zini davlatini yaratishga harakat qilyapti. Вот.